Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Siz yana Vulqon Universal drabilkalarining YouTube'dagi rasmiy kanallarsiz. Do'stlar, mana hozir kontrolli proverkaga keldim. Qo'ylarni hammasini ushlab, tanalarini ko'rib, semirishiga lekin o'zim ko'zim qoyil qolib ketdim. Mana hozirgina yem solib turamiz hozir qo'ylarni chaqirish uchun, tanalarini ushlab ko'rish uchun. Lekin haqiqatda sog'liqda o'zgarish tez bo'lar ekan qo'chqorga nisbatan. Hammas tanasiga go'sh olib, yaxshi o'zgarligan. Mana shu yodlaringda bo'lsa, reykaydi, juda ozg'in edi. Mana tanasiga ancha go'sh bitib, dumbalari ham chiqib qoldi. Mana qo'ydi hozir 1 million 250 mingga adashmasam oluvdim. Mana shu qo'ydi. 2 millionga bermayman. Astoydil, bir kishi keldi, qo'ypurish akamiz ko'rib, uka 2 dan tepada ketadi qo'y, xotirjam. Zor semiribdi dedi mana yem. Shu o'zimiz tayyorlagan yem. Endi bitta ikkita mana kichkinasi bor. 1 million 50 mingga olganman. Lekin buni olib chiqsam hozir 1 million 300 mingga olsa kerak. Yana bozor biladi. Narxni ham ancha qimirlab qoldi. Lekin ko'rib turganlaringdek tanasida o'zgarish zo'r. Kamera ham barba aytadi. Boshidagi videoni ochib qarasalaring juda ozg'in edi bular. Faqat mana shu yem deyapti. Şu ozmoz oshqozonni yaxshi ishlash uchun somon, beda, yantoq aralashma berib turibmiz. Atak shu yemni ertalab 10 kilo, kechqurun 10 kiloga chiqazdik. Tuzini eldor bitta suvob kelib yuvorish kerak. Suv bormi hozir yonida? Ha, svet hozir o'chib qopti. Svet yonsa tuzini ham yuvib qo'yinglar. Suv qo'yib. O'zgarishlar zo'r. Ko'rsaymasin. Hozircha juda ko'pchilik kelib ko'rib ketyapti, obunachilarimiz ham. Hop, biz chiqargan videolarni ko'rib, mana shu o'zimga qo'yib bergan og'aynimdan ko'pchilik qo'yam olib ketyapti. Cho'ta mashindan shubham bor. Cho'ta qorni juda pastlab yoribdi. Shu bo'g'oz emasmikin shu? Bilmadim endi, ishqilib bo'g'oz chiqib qolmasin. Lekin yelin yo'q. Yelin solmagan. Yillar telefonda gaplashibdi. Osh yelini solmagan, lekin qorni mana qaranglar. Bo'g'oz qo'yga o'xshab juda pastlab yorgan. Qolganlarida bunaqa emas. Bitta yangilik bor, silos oldim. O'zim 20 gektar silosni reklama qildim. Qo'shdim akamizga. O'zimiz ketmay qoldi, boshqa joydan oldim. Jaguarda o'rilgan. 1 kilo 400 so'mdan. Hop, buni olganimiz sababi qurbonlikka mol yemlamoqchiman. Sizlarga bitta yana kontent uchun. Xo'sh, bitta angus olaman, bitta shvets buqa olaman. Ikkalasini solishtiramiz. Qaysi birida effekt qanaqa bo'ladi? Lekin mana donini hop, kamera olib bera olsa, doni zo'r ekan. Silos haqiqatda qarang, zo'r o'rilgan. Donlarni ham maydalab olgan Jaguar kombayn. Xo'sh, mana qaytadan shunday bir siqib mana bunda olsangiz ham donni qarang, ichida donni hamma yoq don. Ikkita mashinada to'kdim. Birinchi mashina 6 tonna chiqdi, keyingisi 5.5 tonna. Mana donni qaranglar, don вообще zo'r. Shu ekkan dehqondan ham Alloh rozi bo'lsin, barakasini bersin. Endi hozir gazi chiqib olsin, ertaga qop olib kelib qoplab tashlaymiz. Qoplab mashina chekka taxlab qo'yaveraman. Kerak paytda olib ketaman. Endi bitta niyat qilib turibman, hurmatli obunachilar, fikrlaringni kommentariyada bildirsalaring unga qarab ish tutaman. Endi dehqonchilik mana mosh ko'p. Qaranglar moshni. Shlifovkadan chiqqan mosh. Xuddi shu moshni. Xo'sh, mana shular ham hammasi mosh. Xo'sh, xuddi shu moshni orasiga sef formoqchiman. Qopga qoplaganda, masalan, silos solib turib, tuz sepkanga o'xshab mana shuna qilib orasiga sef formoqchiman. Sababi yumshab yaxshi yetilishi. Endi qo'yga yaxshi bo'lishi mumkin. Endi molni boqadigan o'zining ustalari bor. Nima deb fikr bildirsa, maslahatga qarab ish tutamiz. O'zi doni ko'p deyishinglar mumkin, haqiqatda doni ko'p. Ozgina yem qo'shib bersa ham bo'ladi. Faqat endi
o'zim de bo'lganligi uchun yanada kaloriyasi kuchliroq bo'lsa qurbonligi molimiz yaxshi yetilsin deb niyat qilib turibman. Fikrlaringizni albatta inobatga olaman. Har birta kommentariyalarni bilasizlar o'qib, javob qaytarishga harakat qilaman. I hurmatli omlachilar, ma poya pishganda poyasi suv emas. Akamiz va'da qilgandi, yaxshi silos uyushtirib berdilar. Ma sezon oxiri bo'lsa ham silos zo'r ekan, silosdan ko'ngil to'ydi uka. Vesi ham zo'r chiqyapti. Don zo'r bo'lgan, значит, cho'chmasdan gazini bossin dedilar. Ikkita to'kdim. Xudo xohlasa yetadi bizga. Donlar ham ko'rib turganlaringiz suv emasdi. Mana. Hop, kamera qaydar ijo beryapti. Yaxshi yetilgan. Eng muhimi mayin. İnşallah endi buni yaxshi niyat bilan oldik qurbonlikka mol yemlashga. Ko'ramiz. Islagan video qilib boraman. Shvets buqadi, Angus buqaga qarshi yemlaymiz. Qaysi biri yaxshi effekt beradi? Xo'sh, endi savollar qo'yinglar, asosiy temaga qaytamiz. Hurmatli omlachilar, har videoda qaytarib o'tay, sababi so'rov ko'p bo'lyapti. Xo'p. Bir kunda ertalab 10 kilo, kechqurun 10 kilo. 19 ta qoldi, bittasi sal mazasi bo'lmay, yaxshi yemaganligi uchun og'aynimga qaytib berib yordim. Hazillashib so'raganimda, so'yilguncha garantiyasang, sen yaxshi boqasan, qo'y tushunasan. Senga qo'rqmasdan garantiya beraman dedi-yu. Xullas, bir hafta 10 kun boqdik. Yaxshi o'zgarlamadi. Kelib olib ketdi. O'rniga boshqa qo'shganini yaxshi qo'yib bo'lib uchraguncha keyin orada ajrab qolmasin deb qo'shmadim. Hozircha shu 10 kilo ertalab, 10 kilo kechqurun yeyapti yemini. Nega o'zgarishiga o'zim mazza qilyapman. Qo'chqordan tez o'zgarilgan sog'liq qo'ylar, oldin boqmagan edim. Juda ko'pchilik telefon qilib so'rashyapti. Mabodo telefonga javob bera olmayotgan bo'lsam, ma'zur tutasizlar. Oktyabr oyi to'y qildim. Har xil holat bo'lib, telefondagi haqiqatda juda qiynaldim javob berishga. O'shaning uchun akalar-ukalar to'g'ri tushungan holatda ma'zur tutasizlar. Yana ishga joyiga qaytarib yo'lga qo'yib olamiz. Ana tuzni ko'ryapsizlarmi yalashini? Ho, ana kelib yalaveradi tuzini. Shuning uchun tuzi tursin doim yonida. Kelib go'shti ham zo'r bo'ladi. Xo'sh, 10 kilo yetdilar, 10 kilo kechqurun buni aytdim. Suv doim turadi mana, to'rtta chelakda suv turibdi yonida. Va svet o'chib qolganligi uchun iloji yo'q. Suv qo'ya olmadik. Svet yonishiga suv to'ldirib qo'yamiz. Suv doim turadi. Bolalar qaraydi. Emlamalari xo'sh, to'g'ri sali mana jigar qurtiga qila olmadim ukol. Endi jigar qurtiga ham ukol qiladigan bo'lsak, yana yaxshi o'zgarlik ketadi. Xo'sh, boshqa ukol qilinmaydi. Mana shu shamollagan bo'lsa, qo'yga shamollashga ukol qilaman. Vitamin 2-3 marta vitaminni jigar qurt va tanasidagi bitganaziga ukol qilib qo'yaman. Bo'ldi, boshqa ukol qilmayman. Hop, o'tgan videoda jildishotganimiz qo'yxonalarda tanada modda almashuvini yaxshilovchi bir preparat ko'rsatgan edim. Ha, videoda nomini ko'rib olaman. O'shani olib kelib, hop, ularga ukol qilaman. Inshaalloh uni ham bir video qilib ko'rsataman sizlarga. Ko'rib baho berasizlar. Yaxshi narsa ekan. Tana tarkibini o'qidim, hech qanaqa bir yomon svoystvasi yo'q ekan. Lekin mana shu qo'y zo'r o'zgarlardi bor. Reykedi bor. Ana bunisi ham bor, tuzini yalayapti. Tuz kerak. Tuz yalab, yem deb ketaveradi. Sog'liq qo'ydi, proba qilmaganlar bir proba qilib ko'ringlar, sharoit bo'lsa, joy bo'lsa. Ko'p pul ham ketmas ekan. Masalan, 40 ta qo'chqori puliga 60 ta sog'liq olib boqsangiz bo'laverar ekan. Yem zaxira bo'lsa, proba qilib ko'ringlar. Endi sotishda ko'ramiz, qiynalmaymizmi, oladimi birov. Suvga keldi, suv yo'q. Mana shu holat bo'lmasligi kerak. Suvga kelganda suv doim bo'lsa, suv ichadi, yemaydi, ketaveradi. Xo'p, qornilarni ko'rib turgan bo'lsalaring, hammasining qorni yaxshi chiqqan. Yem effekt beryapti. Hashagi ham ichida edi. Doni ham hamma narsasi ichida 2420 so'mdan tushgan. Xo'sh.
Şu hürmetli obunacılar, çorbalarını Allah bereke versin. Like'larını gümülle atıp durasılar. Sizler için maşinaki eksperimentlerini utkazıp video kılışla devam et hemen. Sağ salamat olasılar.